Assalomu alaykum hammaga. Kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun masalaga qo'limdan kelguncha uy sharoitida mana shunday ajoyib va mazzali popkornlarni tayyorlashni ko'rsatib bermoqchiman. Demak, unday bo'lsa boshladik. Mana skorodkamizga ozroq yog' soldim va juda ham oz miqdorda margarin soldim. Sar yog' soldim. Mana bunaqa popkorn solamiz ichiga ozroq. Mana shuncha solamiz. Koydum. Tiş içersin ya. Popkornlarımız başlandı atılışı. Ana. Kendi acayip. Atılışını buram bu cezze. Birinci marta kılışım. İnternette kurudum bunu. Kılamandı. Bir iki popkornu koyup. Kip koyuyordum uyga lekin hali qilmagandim. Mana endi qilyapman. Popkornlarım tayyor bo'ldi shekilli. Men juda ham popkornni ko'p soldim shekilli. Qozonga sig'may ketyapti bular. Gazni esa pasaytirdim. Voy, ochilib ketdi qopqog'i buni. Sig'may ketyapti. Mayli endi. Bo'lganicha bo'lar. O'zi qopqog'i ochilib ketdi buni. Sal kamroq solish kerak ekan-da, juda ham ko'p bo'lar ekan. Ana bu masa. Güzellik de. Güzellik. Juda. Manda juda ham katta idish yo'q. Shuning uchun mana shunaqa kattalikdagi qozonga somoqchiman popkornlarni, chunki popkornlar juda ham ko'p, juda ham yengil. Mana. Ichida bitta ham ochilmay qolgan popkorn qolmapti. Endi buning ustiga manda tayyor sirop bor, shirin sirop. Shuni solamiz. Bu siropni uy sharoitida tayyorlab sasa ham bo'ladi. Manda bo'lgani uchun tayyorlab o'tirmadim. Solib aralashtirib yuboramiz. Aniq bilmayman qancha solishdi, shuning uchun taxminan solib aralashtiramiz. Mana popkornlarimiz tayyor bo'ldi. Qo'limdan kelguncha mana uy sharoitida mana shunday ajoyib va juda mazali bo'lgan popkornlarni tayyorladim. Rostini aytsam, juda ham shirin va mazali bo'ldi. Birinchi marta qilishga. Mana bular esa tagida qolib, kuygalar bu juda ham kam. Mana ikkita, bu yerda uchta. Mana ko'rib turganlaringizda boshqa hammasi juda ham yaxshi va mazali. Sizlarga ham mana shunday mazali popkornlarni tayyorlab ko'rishni tavsiya qilaman. Agar videom sizlarga yoqqan bo'lsa, foydali bo'lgan bo'lsa, albatta kanalimga a'zo bo'lib, videomga like bosishni unutmang. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.